Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun biz Qo'qon shahriga yana bir mijozimizga спальный garniturlarni tayyorlab berdik. Bular shifonerimiz размер i 240 ga, balandligi 225 bo'lgan. Shifonerlarimiz kupeli variantda. Bu tomoni женский tomoni, mana ko'ylak, tepasida seplari, o'rta полка. Bu tarafi мужской tomoni, tepa ko'ylak, mana past shimlarga отдельный полка. Полка lari ham отдельно отдельно qilingan. Полный pog'i plastmas кромка. Trimomiz. Trimolar размер i 120 ga, balandligi 180 santimetr. Uchta tortma. Mana taglari eshik qilingan. Доводчик mexanizm. Klient заказ iga qarab, mana qora oynak, акрилный oynaklari bilan tayyorlab berdik. Спальный larimiz. Спальный larimiz размер i 170 ga 210 bo'lgan. Mana matraslari ham 3 yilga garantiyali, ortoped qo'shilgan. Oyoq tomoniga mana chiroyli soz sandallarni qilib berganmiz. Taglari ham mana спальный mizda yarim sandal bo'lgan, o'zlariga ishlatgani. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Faqat Mebel kanaliga murojaat qilaverasizlar.